salom muxlislar ushbu videoda nemis ovcharkasi to'g'risidagi 10 ta fakt keltirilgan nemis ovcharkasi itlarning butun dunyodagi eng keng tarqalgan turlaridan biri u juda tez o'rganuvchan shuning uchun ham undan politsiya va armiyada xizmatchi it sifatida foydalaniladi ovchаркаlar oila davrasida ham o'zlarini o'z uez uydagidek his qiladi ular juda do'stona va bolalar bilan juda yaxshi chiqishadi shu bilan birga bu tur eng yosh turlardan biri nemis avcharkalari paydo bo'lganiga atigi yuz yildan sal ortiqroq vaqt o'tdi xolos nemis avcharkasi sun'iy yetishtirilgan tur avcharkalarning ajdodlari hozirgi skandivaniya va rossiyaning shimoliy sharqida istiqomat qilgan ularning qonida bo'rilarning ham qoni oqqan nemis avcharkalari turining ilk namoyondasi grayf laqabli it germaniyaning gonnover shahrida bir ming sakkiz yuz sakson ikkinchi yilda taqdim etilgan ularni yetishtirish bilan rotmister maksum fon shtefanis boshchilik qilgan nemis ovcharкаlarning ishqibozlari klubi shug'ullangan bir ming to'qqiz yuz yigirma uchinchi yilga kelib dunyo bo'ylab ushbu turning yetishtiruvchilari soni yigirma yetti mingdan oshgan ovchарkalarni podachi itlar sifatida foydalanishgan avvaliga ovcharkalar podani qo'riqlash uchun yetishtirilgan ular o'z vazifalarini a'lo darajada bajara olgan bu borasida ularga tengi keladigani bo'lmagan masalan podaning kayfiyatini aynitayotgan qo'yni cho'pon o'zi aniqlay olmasa ham avcharka isyonkor qo'chqor yoki takani bir birpasda aniqlab o'zining bir ikki shiringida pand nasihatlari bilan darrov tartibga chaqirib qo'ya oladi ayniqsa avstraliya va yangi zelandiyada buni juda yaxshi bilishadi ammo hayot doim inson faoliyatida o'zining to'g'irlashlarini kiritadi birinchi va ikkinchi jahon urushlarida avcharkalar frontda mislsiz yordamchi dastyorlar bo'lib qolgan avcharkalar urushda itlar sanitarlar ular yaralangan askarlarning oldiga dori moddalar solingan sumkalarni yetkazib bergan aloqachilar xat xabar eltuvchi va hatto sapyorlar sifatida ham xizmat qilgan buyuk britaniya qo'shinlarida xizmat qilgan o'qchi xon nemis avcharkasi dunyoga mashhur bo'lib ketgan it o'z egasini u o'qqa tutilib qolib qattiq yaralanganidan keyin suvdan chiqarib qattiq tuproqli yerga chiqib olishiga yordam bergan xon jasurligi uchun o'limidan keyin mariya dekin medali bilan taqdirlangan nemis avcharkalarini bir paytlar elzas avcharkalari deb ham atashadi ushbu turni qayta nomlash ikkinchi jahon urushi tugab nemis so'zi faqat yoqimsiz xotira va taassurotlar uyg'ota boshlaganidan keyin sodir bo'lgan biroq yangi nomlanish uzoqqa bormadi nemis avcharkasi eng aqlli it turlarining uchtaligiga kiradi bunday reyting kanadaning Vancouver shahridagi britaniya kolumbiyasi universitetining ruhshunoslik professori stenli koren tomonidan tuzilgan u yangi buyruqni anglash qobiliyatini va buyruqni birinchi marta berilishida yoq bajarilishini baholagan bu ko'rsatkichlar bo'yicha avcharkalardan faqat border Collie va pudel o'tib tushgan reytingdagi oxirgi o'rinni afg'on tozi iti egallagan unga yangi buyruqni 80-100 martagacha qaytarish kerak bo'lgan avcharkalar yangi egalariga tez o'rganadi itlarning ko'pchiligi bitta xo'jayinga bog'lanib qoladi va undan ajralishni juda og'ir boshidan kechiradi biroq avcчарkalarga buning umuman dahli yo'q ular yangi odamga juda katta qiziqish hamda do'stona munosabat bilan yondashadi va hamkorlikka oson kirishib ketadi bu xususiyat politsiyachi itlar uchun juda muhim chunki ular navbatchilikka har xil xodimlar bilan boradi avcharkalarning tishlash kuchi 100 kg dan oshadi Avcharkalarning jag'lari juda kuchli va o'ta rivojlangan tishlash kuchi bo'yicha ulardan itlarning faqat ayrim turlari o'tib tushishi mumkin masalan Rottweiler bilan Pitbull. Avcharkalar boshqa hayvonlarning bolalarini asrab olib tarbiyalashi mumkin avcharkalar tashlab ketilgan sher bolalarini asrab olib ularni boqib katta qilgan bir necha hodisalar ma'lum avcharkalarga qo'yilgan haykallar rossiyaning tolyatti shahrida o'z egasini kutib o'tirgan it shaklidagi haykal mavjud sodiqlik deb nomlangan ushbu kompozitsiya uchun model bo'lib aynan nemis avcharkasi xizmat qilgan kanadada xizmat paytida halok bo'lgan o'ttiz ikki nafar politsiyachi itlar xotirasiga yodgorlik majmuasi o'rnatilgan avcharkalar aktyorlar nemis ovcharkalari nafaqat hayvon o'rgatuvchilari va kinologlarning balki kino rejissyorlarning ham buyruqlarini a'lo darajada bajara oladi ushbu turdagi itlar o'tgan asrning oltmishinchi yillaridagi polshalik kinochilar tomonidan olingan sivil laqabli it sarguzashtlari yetmishinchi yillardagi to'rt tankchi va it ko'p seriali badiiy filmlarida yonimga muxtar sovet badiiy filmida avstraliyaning komissar Rex televizion serialidagi markaziy qahramoni sifatida namoyon bo'lgan